بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ay rozasini tutmoqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqlikni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafa'ga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أولا سيزلرنا نامن إزدان شو مسجدنا متوالسة حاجة كامز بارب بزبر مسجد قردك يانجا imkonini topganda bir kirib o'tsangiz deb taklif qildilar. Shu kishini takliflari uchun tashakkurlarni izhor qilamiz. Shu bilan birga ma'lumotlarni yozib aloqa qilish, bog'lanish ma'nosida bir qog'oz ham tashlab keldilar. Alhamdulillah, bu yilgi Ramazon oyiga bag'ishlangan ma'rifiy suhbatlarimiz barnomasiga Qo'qon shahri ham kirib, Zaynul Abidin masjidida taroveh namozida ma'ruza bo'lishi belgilangandan keyin bolalar hojakam bilan bog'lanib, ana qozdomlarni, imom domlalarni xabardor qilib, bugun Alloh taolo nasib etib, siz azizlar bilan yuz ko'rishib turibmiz. Bu nihoyatda Alloh taoloning katta bir ne'mati, xayr barakasi. Mana Alloh nasib qilib masjidlaringizga kelib asr namozini birga o'qidik. Albatta, bu masjidni ko'rib ko'zimiz quvondi, qalbimiz quvonchga to'ldi. Ayniqsa masjidni obod qilib turgan siz azizlarni ko'rib salomlashishdan, oldilaringizda turib ikki og'iz so'z so'zlashdan nihoyatda baxtiyormiz. Sizlarni iymon to'la ko'zlaringizga ko'zimiz tushishi, iymon nuri yog'ilib turgan yuzlaringiz bilan yuzlaringizga ko'zimiz tushishi o'zi katta baxt. Alhamdulillah, masjidlaringiz nihoyatda ko'rkam, nihoyatda chiroyli, nihoyatda serfayz bir Allohning uyi bo'libdi. Bu hammaga muborak bo'lsin. Masjidni moddiy tarafdan, bino qurilish, ozodalik tarafdan obod qilish muyassar bo'pti. Endi bundan keyin ma'naviy obod qilish, bu yerda ixlos bilan namoz o'qish, dinimizni o'rganish, ma'rifatni ziyoda qilish ishlarini ham yuksak darajada bo'lishiga Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Alloh taolo uchun bir masjid qurish buyuk sharafdir. Ulug' bir martabadir. Bu hammaga ham nasib qila olmaydi. Rasul akram alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytadilarki, "Man bana lillahi masjidan banallohu lahu qasran yoki baytan fil jannati." Kim Alloh uchun bir masjid qursa, Alloh uning uchun jannatda bir qasr quradi. Shu hadisi sharifni sharhida ulamolarimiz aytadiki, masjid deganda bir odam namoz o'qib sajda qilishga yetarli joyini masjid deydi. Ya'niki hadisni ma'nosi shunga ketaveradi. Lekin hozir sizlarni masjidga o'xshab bir odam emas, minglab odamlar sajda qiladigan, ibodat qiladigan masjidni qurib, bu shaklda ibodatni davom ettirib turishinglar juda buyuk bir baxtdir, saodatdir. Allohning roziligini topish yo'lidir. Jannatda
Allohga masjid qurganlar uchun mukofotga beriladigan qasrlarga ega bo'lish uchun bir yo'ldir. Masjid qurib, masjidni obod qilish Allohga bo'lgan iymonning alomatidir. Oxirat kuniga bo'lgan iymonning alomatidir. Namozxonlikning alomatidir. Va Allohdan boshqa o'zgadan hech kimdan qo'rqmaslikni alomatidir. Bu Qur'oni Karimning bashoratidir. Ana shu e'tibordan ushbu masjidni qurish fikrini yoqlab chiqqanlar, uni tashkil qilishda harakat qilganlar, hujjatini tayyorlaganlar, qurilishini boshlaganlar, rahbarlar, pul sarflaganlar, kuch sarflaganlar, me'morlar, ustalar, ularga ovqat pishirib berganlar, u hammasi yuqoridagi buyuk martabani sohiblaridir. Buyuk sharafni egalaridir. Endi avval aytganimizdek, bu masjidni ma'naviy obod qilishda bardam bo'lish kerak. Sizlarni ko'rinishingizdan alhamdulillah domlalardan so'radim. Bu tarafi ham juda go'zal. Nihoyatda yaxshi. Ana o'sha yaxshilik, ana o'sha xayri barakalardan biri hozirgi suhbatimiz bo'lishini Allohning o'zidan barchamiz sidqidildan tilaylik, duo qilaylik. Mana shu uchrashuvimizni oxiratda tarozi bosadigan dinimiz uchun, diyonatimiz uchun ulkan bir xizmat bo'lishini nasib etsin. Hammamizga ajrini, savobini ko'paytirib bersin. Xususan bu ishni muborak Ramazon oyida bo'lishi alohida ta'kidlanadigan narsadir. Chunki Ramazondagi qilingan har bir yaxshi amal ajri savobi Ramazonni sharofatidan ko'paytirilib berishi va'da qilingan. Ha. Siz bilan biz mu'min musulmon bandalarining boshimizda soyobon bo'lib turgan, Allohning rahmati yog'ilishiga sabab bo'lib turgan, gunohlarimizni mag'firat bo'linishiga sabab bo'lib turgan bu oy buyuk oydir. Yilning eng afzal oyidir. Musulmon adiblar, ulamolar Ramazon-i Sharifni 12 oyning sultoni deb ataydilar. Yil 12 oydan iborat bo'lsa, ana o'sha 12 oyning sultoni, podshosi Ramazon oyidir. Ramazon oyi fazilatlarga kondir, xayr-barakalarga makondir. Buni gapirib inson oxiriga yetishi qiyin gapdir. Ana o'sha Ramazonning barakotlari, xayrotlari, xususiyatlarini eng avvalgisi, eng kattalaridan biri shuki, Alloh subhanahu va taolo zalolatga ketgan insoniyatni hidoyatga boshlashni iroda qilganida, jaholat botqog'ida yotgan insoniyatni omonat qirg'og'iga, omonlik qirg'og'iga olib chiqishni iroda qilganida, adashuvdan to'g'ri yo'lga yurishini, yuritishni, badbaxtlikdan saodatga chiqarishni iroda qilganida, o'zining oxirgi dini islomni joriy qilishni qarorini qildi. Ana o'sha oxirgi dinga o'zining oxirgi payg'ambari Muhammad alayhisolatu vasallamning rasulu nabiy qilib tanlab oldi. O'zining oxirgi dinining dasturi bo'lmuş o'zining oxirgi kitobi Qur'oni Karimni o'zining oxirgi nabiyisi Muhammad alayhisalomga nozil qilish uchun vaqt qilib aynan Ramazon oyini tanladi. Boshqa oy emas. Qur'on Ramazon oyida nozil bo'lgan, tushgan. Alloh o'z uchun ixtiyor qilgan. Shuning uchun bu oy Qur'on bilan sharaflangan oydir. Shuning uchun Ramazon oyi Qur'on oyi deyiladi. Insoniyatni ikki dunyo baxt saodatga boshlash dasturini tushishi aynan shu oyda bo'lgan. Shuning uchun bu oy barakotlidir, xayrotlidir. Qur'on oyi bo'lib, hamma shu Qur'onga urinadigan oy bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam har yili Qur'oni Karimni avvalidan oxirigacha Jabroil farishta alayhissalomga o'qib berar edilar.
ana o'sha o'qib o'tkazishlari aynan Ramazon oyida bo'ladi. Bir yili bir mas ikki marta o'qidilar. Bir o'qib tugatib, yana ikkinchi marta yana Jabroil alayhissalomga Qur'oni Karimni avvalidan oxirigacha o'qib berdilar. Shunda katta sahobiylar tashvishga tushishdi. Odatdan tashqari ish bo'ldi. Har yili Hazrati Rasul Akram alayhissalotu vasallam Qur'oni Karimni bir marta o'qirdilar Ramazonda. Bu yil ikki marta o'qidilar. Umrlari oxirlab qopti shekilli deyishdi. İşte. Mana shu taxmin to'g'ri chiqdi. Ramazonni o'tkazib, haj kelganida u zot borib vidolashuv hajjini qildilar. Hajdan qaytib kelib 81 kun o'tgandan keyin bu dunyoni tark qildilar. Shuning uchun mu'min musulmonlar Ramazonni Qur'on oyida bilishadi va Ramazon kirishidan xatmni boshlashadi. Yod o'qiganlar yod o'qiydi, ro'yxat o'qiganlar ro'yxat o'qiydi, masjidlarda mana sizlarga o'xshab xatmi Qur'onlar qilinadi. Ana Ramazon Qur'on bayramiga aylanib ketadi. Eng katta savob, eng ulug' ajr mana shu orqali olinadi. Chunki ana o'sha Qur'on o'qiganlar uchun, bilganlar uchun, xatm qilganlar uchun qiyomat kunida shafoatchi bo'ladi. Bu dunyoda hidoyatchi bo'ladi, oxiratda shafoatchi bo'ladi. Oxiratda qiyomat qoyim bo'lganida hamma arosatda qolib, katta bir tahlikani ostida nima bo'lishini bilmay turganida Qur'on o'quvchilar, Qur'on tinglovchilar, Qur'on xatm qiluvchilarni oldiga Qur'on keladi. Qo'lidan ushaydi. Robbul olaminga nido qiladi. Robbim, mana u bandang meni o'qiyman deb qiynalgan edi. Kechasi uyqusiz bo'lib bedor bo'lgan edi. Men bunga o'zim shohidman, guvohman. Men shafoatchi bo'laman, buni mag'firat qilgin, jannatga kiritgin deydi. Alloh taolo Qur'oni Karimni guvohligini qabul qilib, shafoatchiligini qabul qilib, haligi bandaning Qur'onni hurmati yuzasidan gunohlarini kechiradi va Qur'on o'sha uni qo'lidan jannatga kiritadi. Ana o'sha e'tibordan, demak, Ramazon barakotli oy, xayrli oy. Ramazonda tushgan Qur'on butun insoniyatni hidoyatga boshlovchi oyatlari bilan butun dunyoni munavvar qildi. Rasul akram alayhissalotu vassalom sahobai ikromlarga Qur'on ta'limotlarini berdilar. Lekin Makka mushriklari o'zlarini shirklarida, kufrlarida, sarkastiklarida mahkam turdilar. Hech narsani qabul qilishmadi. Qaytaga Rasul akram alayhissalotu vassalomga oz sonli musulmonlarga insoniyat tarixida ko'rilmagan tazyiqlarni o'tkazishdi. Yomonliklarni qilishdi. Ba'zi sahobalarni o'ldirishdi. Ba'zilarini qiynoq azoblarga solishdi. Qolganlarini qamal qilishdi. Har tarafdan yomonlik qilishga harakatda bo'lishdi. Shunda Alloh Rasul akram alayhisolatu vasallam boshchiligidagi musulmonlarni Makkadan Madinaga hijrat qilishini ruxsatini berdi. Rasul akram alayhissalotu vasallam borib, u yerda musulmonlarni jamlab, jamiyat bo'lib yurganlaridan keyin hijratni 2-chi yilida Alloh taolo o'zining oxirgi va mukammal dini, qiyomatgacha boqiy qoluvchi dini, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi dini Islomning rukunlaridan, ustunlaridan bo'lgan bir ibodatni joriy qilishni iroda qildi. O ibodat roza ibodati edi. Roza tutish ibodati uchun vaqt qilib Alloh aynan Ramazon oyini tanladi. Avval Qur'on oyi bo'lgan edi, endi Ramazon oyi ham bo'ldi. Bu oyini sharafiga sharaf qo'shildi, barakotiga barakot qo'shildi, obro'siga obro' qo'shildi.
Bütün Müslüman ümmeti bu ayını, rozasını tutup, büyük bir ibadet kılış, günahlarını mağfiret buluşuna erişiş, baktığa, saadetine müşerref oldu. Ana oşandan beri her yılı Müslüman ümmeti Ramazan-ı Şerif'ini intiklik bilen kütledi, arzu bilen kütledi, o ay kırıp kegenini bayram kıladı, kündüzleri roza tutadı, keçeleri hatma Kur'an kıladı. Ana Ramazan'ın şerefine şeref koşul geldiği, barakatına barakat koşul geldiği bana şundandır. Roza ibadeti en büyük ibadet hesaplanadı. Roza ibadeti insanlığı, insanlığını yüze çıkaradıgan. İnsanlığı Allah'a bolgan imanını yüze çıkaradıgan. Müslümanlarını bendeliğini ada etişini namayiş kıradıgan ibadettir. Roza ibadeti başka ibadetlerden farklı olarak men kılışka esaslanır. Men kılışka esaslanır. Paganları targıbka sen. Bu men kılışka esaslanır. Ne kadar men kıladı? İrtelep durup sahalli kıgenden, niyet bilen, yemaktan, içmaktan, şahvattan men kıladı. Yani insanını en yakşı görgen nesnelerden öz ihtiyarı bilen özü men kıladı. Ana o'sha man qilish qobiliyati faqat insonda bor. Boshqa birorta jonzotda yo'q. Insondan boshqa barcha jonzotlarda man qilish qobiliyati yo'q. O'zini o'zi ixtiyori bilan to'solmaydi. Nafsi nimani xohlasa orqasidan ketaveradi. Lekin nafsi xohlab tursa ham men niyat qilib roza tutganman, Alloh uchun deb o'zini tiyish faqat insonda bor. Mana shu insonning sharafidir. Mana shu insonni ulug'lagan vaziyatdir. Mana shu insonni ko'klarga ko'targan, aziz va mukarram qilgan, Allohning yer yuzidagi o'rinbosari qilgan haqiqat shudir. Shuning uchun ham Alloh taolo odam atoni, u kishidan mamo havoni yaratib, ikkovlarini jannatga kiritgandan keyin mana jannat, bog', rog', xohlaganinglarni yeydilar. Faqat bir narsa, bir daraxtdan yemaydi. Mana shu man qilish qobiliyati insonning sharafidir. Shuning uchun roza tutib yurganlar insoniyat sharafini yuqori bayrog'ini ko'tarayotgan aziz insonlardir. Allohning amrida turgan, o'zini insonligini, sharafini himoya qilayotgan zotlar hisoblanadi. Buyuk qahramonlar, ulug' bahodirlar mana shulardir. Ana roza ibodatini shuncha darajadagi, demak, ulug'ligi, barakotligi mana shundandir. Sizlar hozir roza tutuyursizlar, o'zlaringizga uncha bilinmaydi. Lekin aslida haligi gap. Insoniyat tarixidagi eng buyuk ishni qilmoqdasizlar. Eng sharafli ishni yuzaga chiqarmoqdasizlar. İnsanlı, insanlığını yüzüge çıkarış yolu da hizmet kılmaktasılar. İnsanlı Rabbisi aldıdaki bendelik alametini namayan kılış işi de katlaşmaktasılar. Ana şu itibardan Allah Ta'ala bu ayda özünün rahmetini tökük koygan, merhametini tökük koygan, cüde kub siz bilen bizge faydalarını tökük koygan. Birinciden, rozanı niyet bilen, umut bilen, savab umudunu tutgan insanlarını günahları keçirilişi vaada kılınken. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bu vaadanı ilan kılıp eylediler. Men sama Ramazana imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zembihi. Kim Ramazan rozesini iman itikad bilen, savob umidida tutsa, uni oldingi o'tgan gunohlarining barchasi mag'firat qilinadi. Alloh hammamizni shu tutayotgan ro'zamiz sharofatidan gunohlarimizni mag'firat qilib, Ramazon oyidan onadan tug'ilgandek begunoh holda chiqishimizni nasib qilgan bo'lsin. Ikkinchidan, Ramazon oyida taroveh namozi bor. Bu namaz
qiyamul layl, kechani bedor o'tkazish namozi hisoblanadi. Alhamdulillah bizda xatm qilinadi ko'pchilik mu'min musulmonlarda. Bu ham xuddi Ramazonni bergan sharafini beradi. Chunki Rasululloh akram alayhissalotu vasallam boshqa bir hadisda man qoma ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi deganlar. Kim Ramazonni iymon bilan savob umidida bedor bo'lib o'tkazsa, uni o'tgan gunohlarining barchasi mag'firat qilinadi. Ana xayr, ana baraka, ana yaxshilik. Avvalgi aytganimizdek, 12 oyning sultoni bo'lmish Ramazon oyida qilingan har bir katta-yu kichik yaxshilikni Ramazon sharofatidan ajri, savobi ko'paytiriladi. Bir ishni Ramazondan boshqa oyda qilsangiz bir savob bo'lsa, xuddi o'sha ishni Ramazonda qilsangiz ming savob. Ramazonni barakotidan Allohning o'zi shuni iroda qilgan. Ana shuning uchun bu oyni g'animat bilishimiz, bu oyda ko'proq ibodat qilib, gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga, savoblarimizni ko'payishiga, hislatlarimizni yaxshilanishiga sabab chiqarish kerak. Roza insonda sabr malakasini ziyoda qiladi. Mehr-shafqat malakasini ziyoda qiladi. Bevo bechoralardan, imkoni oz kishilardan xabar olish, ularga yordam berish, mehr-shafqat ko'rsatish ishlarini, demak, aynan Ramazonda qilinadi. Bir-birlari bilan do'st birodar bo'lish, urushib qolganlarni yarashish holatlari hammasi Ramazonda bo'ladi. Qo'yingki, Ramazonni xayri ko'p, barakasi ko'p, yaxshiligi ko'p. Bularni hammasidan biz unumli foydalanishimiz kerak. Ana shularni g'animat bo'lib, ixlosni yana ham ziyoda qilib, himmat kamarini mahkam bog'lab, mana bu oydan kerakli ajrlarni, savoblarni, xayr barakalarni jamlab olish paydan bo'lishimiz kerak bo'ladi. Alhamdulillah, mana hozirgi paytda mana shu narsalar juda yaxshi yo'lga qo'yilyapti. Imkonlarimiz bo'lyapti. Mana hozirgi jamlanib turishlarining o'zi ana shu imkoniyatdan, o'sha xayr barakatdan bir namuna hisoblanadi. Allohning bergan bu ne'matiga shukr qilib, doimo yaxshilikda bo'lib, xayr barakada bo'lib, dinimizni yana chuqurroq o'rganib, yana ham yaxshiroq ibodat qilib, odob axloqlarimizni go'zallashtirib boraversak, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi, xayr bo'ladi, bu dunyoning, oxiratning baxti bo'ladi, saodati bo'ladi. Albatta, roza og'iz duolar qabulligi hammaga mashhur va ma'lum narsa. Chunki roza buyuk ibodat. Buyuk ibodat bo'lishi bilan birga ana shunday xayr barakalarga yetaklovchi ibodat. Boshqa ibodatlardan farqli ibodat. Rasul akram rivoyat qilgan Alloh taolodan hadisi qudusiyda Alloh aytadiki, kullu amal ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li ana ajzi bihi. Odam balasini qilayotgan barcha amallari o'zi uchun. O'zi uchun qiladi nima qilsa. Illa roza mustasno. Bu men uchun deydi Alloh. Uni savobini men o'zim bilib beraman deydi Alloh. Bu degani nima degani? Boshqa ibodatlarda ozmi ko'pmi hoja ko'rsinlik bor. Namoz o'qiydigan odam tahorat qilsa, suv olibga sochiq tut, u bu hamma ko'radi, tahorat qilyapti. Namoz o'qib qolsa tamom. O, bu odam zo'r ekan, mana namozini o'qishini qara, jim tur, oldidan o'tma, undoq qil, bundoq qil. Hamma yo'q gapga to'lib ketadi. Biz biroz zakot beraman dedida, savobni ko'proq olay, hech kimga bildirmayman. Hadisda o'ng qo'lingni berganini chap qo'ling bilmasin degan deb yashirib oborib berdi. Og'am ko'radi. Og'am biladi, indama desa ham maqtab uni alqab ko'chaga chiqib gapiradi. Buyuk ibodatlardan yana biri haj. U hajga hujjat topshirib qo'ygandan keyin boshlanadi.
Falancı hacı ketiyatıyken barıp mübarek koyaylık, cönese küzetedi, kayıtıp gözü kütü oledi. Keyin hacı kedimese balagı kaledi. Hemmesi aleyhi hoca korsunluğu var. Rozada ki, rozada üç nesli yok. Hazır hemmeyiz seherde, karanlıkta turasıyla. Seherlik kılamandı. Allah'a ibadet kılamandı. Allah görüp durup dediğin manada. Uxlab turib bugun biz ham saharlik qildik desa odamlar ishonaveradi. Lekin hech kimni ko'ngli shuni ko'tarmaydi. Uyqusini buzib turib saharlik qiladi, qorong'ida Alloh ko'rib turibdi degan. Ko'chaga chiqsa tutgan ham bir, tutmagan ham bir. Belgisi yo'q. Ajralmaydi. Ko'chada yurib, chanqab kelsa, hozirgiga o'xshagan issiq paytda bir burchakka o'tib ozgina suv ichib olsa ham bo'ladi, lekin shuni qilmaydi. Çünkü haligi gap bor, Alloh so'zligi bor. O'tgan yili Toshkentda masjidlardan bittasida janoza bo'lib, janozadan keyin bir keksaroq odam qushidan ketib yiqildi. Menga aytib beryapti. Ko'tarib olib borib, suv sepib, yelpib, ubu qilib janozadan olib ketgandan keyin bir muddatdan keyin ko'zini ochib, "Ro'zam nima bo'ldi?" dermishdi. "Menga nima bo'ldi? O'lib qolmadimmi emas? Ro'zam nima bo'ldi?" dedi. Nima gap? O'sha bandani vujudiga roza singib ketgan. O'shundan issiqda chanqab boshqa bo'lib qushidan ketibdi. Lekin ko'zini ochishi bilan rozam nima bo'ldi deb odamlarga shu gapni aytgan. Ana o'sha Alloh uchun bo'lganligi shu. Shuning uchun bu roza ibodatini savobini Alloh o'zi bilib beradi. Agar qoloncha beraman desa bizning aqlimizga sig'maydi, ko'tara olmaymiz. Ko'pligidan. Boshqalarniki bor, aytib qo'ygan. Jamoat bilan namoz o'qisa 26 marta ko'p bo'ladi, palon bo'lsa piston bo'ladi, 700, 7000 hammasi bor. Lekin ro'zaniki yo'q. Nimaga? U songa bog'liq narsa emas, u juda katta narsa. Ana mana shu baxtga muyassar bo'lish siz bilan biz ojiz bandalarni Allohning buyuk rahmatiga, fazli karamiga erishishimizdir. Ana roza og'iz duolar qabul bo'ladi. Hammamiz hozir bir Allohga yo'nalib duo qilaylik. Duo degani qo'lni ko'tarib, chiroyli so'zlarni qopiyasini keltirib aytishdan iborat emas. Duo butun vujud bilan, borliq bilan Allohga yo'nalishdir. Menga u ber, menga bu berni talab deyiladi, so'rov. Menga uni ber, buni ber, ana u qolsin, bu so'rov. Lekin duo butun vujud bilan, qalb bilan, qolib bilan, vijdon bilan, tana bilan Alloh taologa yo'nalish hisoblanadi. Faqat o'ziga. Ana o'zi nimani xohlasa bersin, lekin duo vosita xolos. Aytiladigan gaplar. Hozir duo qilamiz. Men umumiy duo qilaman. Har kim o'zini duosini ichida qilsin. Allohdan so'raydiganini so'raversin. Chunki jamoatning duosi qabul bo'lishi, Ramazondagi duo qabul bo'lishi, namozdan keyingi duo qabul bo'lishi juda katta duo qabul bo'ladigan to'p bahonalar turibdi sabablar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassolatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh ya robbal alamin, biz ojiz bandalaring o'zingni uylaringdan bir uy bo'lmish muborak bir masjidda asr namozini o'qib bo'lganimizdan so'ng masjiddagi duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, namozdan keyingi duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, musulmonlar jamoasining duosi qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, ro'zadorlarning duosi qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Seni o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Ya Alloh, ya Robbana alamin. Buyuk Ramazon oyida iymon bilan savob umidida tutayotgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. Bu ro'zalarni bu dunyoda gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga, oxiratda bizni shafoatchi bo'lib jannatga olib kirishiga o'zing erishtirgin.
Allah özünden yalvarıp soruyoruz. Barça işlerimizi ongudan keltirgen, asan, ravan kılgen. Uşbu mescidini kurganlar, onga teşebbüskar bulganlar, hizmetini kigen azizlerimizin hammalarını, Parvardigora özünge bir uy kurganları üçün, kıyamet günü de bularını her birige cennetten katta katta kasırlarını kurup mükafatlagen. Parvardigora bu yerde ibadet kılıyatkenlerini hem hamma hammalarını hayır berekede berdavan buluşunu nasip etken. Allah özünden yalvarıp soruyumuz. Büyük Ramazan ayı şerafatından kıyan günahlarımızın hammasını mağfiret eylegin. Kılıyatken ibadetlerimizin dergahinde kabul eylegin. Berçe bandelerini parvardigora sağ salamet tinç aman kılgın. Türlü bala afetlerden, havfu hatarlardan uzun esregen. Umurlarıge, rızklarıge, kestlerige bereke vergen. Hanadallarıda kut bereke, feyzi futuh, iman, itikad, tekva, ibadet, berdavan buluşunu nasip etken. Allah usup geliyetken yaş barzanlarımızın uzun hifzi himayinde esregen. Berçelerini sağ salamet tinç aman kılgın. Türlü bala afetlerden, havfu hatarlardan esregen. Umurlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. O'zini yaxshi taniydigan farzandlar bo'lib o'sib borishlarini ta'minlagin. Ota-onalari el-yurtga barchalarini ko'z quvonchi bo'lishini nasib etgin. Alloh, bemorlarimiz bor. Ularni barchalariga o'zining shifoyi komil bergin. Mushkuli borlarni mushkulini oson aylagin. Hojatmandlarni hojatini ravo aylagin. Musafiri barlarını musafirini hazır eylegin. Allah, karızdarlarını karzını üzüşte uzun yardımcı borgen. İlim talepdegilerge ilmi ladun ilmi Rabbani bergen. Farzan talepdegilerge koşa koşa farzanlarını bergen. Aile kurmakçı borgen yaşlarımızga salih salihe züftü halallarını ata kırgen. Allah, kasbkordagi, dehqonchilikdagi, tijoratdagi, barcha hunarmandlarimizni hammalarini kasbkorlariga baraka bergan. Hosillarini mo'r ko'r bo'lishini nasib etgan. Dasturxonlarini to'kin sochin qilgan, turmushlarini farovon aylagin. O'zlarini bergan ne'matlaringga shukrni o'rniga qo'yib, do'st birodar bo'lib ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgan. Alloh ushbu o'zingni uyingda acizane kollarını kötarıp özünge dua kutturgan azizlerimizne özünden soruyduğun soruları var, sorularıdan afzalını bergen. Tilekleri var, tileklerden yaksısını bergen. Duaları var, dualarıdan alasını kabul eylegen. Daima yakşilikte yürüp yakşilikte türkçilerini nasip etgen. Allah özünden yalvarıp soruyumuz, eli yurtunu tinçaman kılgen. Aziz vatanımızını cennet mekan kılgen. Halkımızın özünün razılığını tapadığan halklardan buluşunu nasip etken. Berçelerimizin imanda, İslam'da sabit kadem kırgın. Özünün hidayetinden ayırmagın. Yani ki Ramazanlarga sağ salamat, tinç amanlıkta gelip, bugünkünden hem güzel, bugünkünden hem yakşı ve ziyade tarzda, özünün ibadetinde sabit kadem buluşumuzda, özün yardımcı kırgın. Rabbana etine fid dünya hasene, وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.